Assalomu alaykum, hurmatli xalqaro anjuman qatnashchilari. Men oftalmologiya kafedrasi assistenti Hamroqulov Sobir Botirovich. Bugungi video taqdimotimiz mavzusi yuqori darajali miopiyada tur badaning periferik va vitreoxoroidal distrofiyani erta diagnostikasi. Mavzuning dolzarbligi. Miopiya sababli ta'lim olishda va kasb tanlashda juda ham qiynaladilar. Butun dunyo ishga layoqatli aholisining 25% miopiya bilan kasallangan. Ulardan to'rtdan bir qismini yuqori darajali miopiya tashkil etadi. Ma'lumki, yuqori darajali miopiya asoratlarini vaqtida aniqlash va davolash ko'rlikni oldini olishga sabab bo'ladi. Miopiya ko'rish bo'yicha nogironlikning asosiy sabablaridan biri bo'lib, uning to'liq o'rganilmaganligi ilmiy izlanishga qiziqish uyg'otadi. Ishning maqsadi: to'r padaning periferik vitreoxoroidal distrofiyasini erta aniqlash va ushbu patologik jarayonni uchrash tahlilini ishlab chiqish. Tur padaning periferik qismlarini batafsil tekshirish, tur padaning periferik vitreoxoroidal distrofiyadan keyingi davosini ishlab chiqish. Material va tekshirish usullari: ilmiy izlanish borish maqsadida Samli klinikasi ko'z kasalliklar bo'limida davolangan yuqori darajali miopiya bilan 18 dioptriyadan 24 dioptriyagacha bo'lgan 50 ta bemor, ya'ni 100 ta ko'z tekshiruvdan o'tkazilgan. Bemorlarning yoshi 18-30 yoshni tashkil qiladi. Erkaklar 14 ta, ayollar 39 ta tashkil etadi. Quyidagi tekshiruv usullaridan foydalaning: viziometriya, refraktometriya, biomikroskopiya, ultratovush to'lqinlari, retinopot va Goldman linzalari biomikroskopiya bilan birgalikda o'tkazildi. Olingan natijalar: 3 oynakli Goldman linza bilan tekshirilgan 36 ta, ya'ni 39 ta ko'zda bemorlarda tur padaning periferik vitreoxoroidal distrofiyasi aniqlandi. 3 ta bemorda ikkala ko'zda, 33 ta bemorda bitta ko'zda kuzatildi. Aniqlangan 36 ta bemordan, ya'ni periferik vitreoxoroidal distrofiyasi bo'lgan bemorlarning quyidagi turlari aniqlandi. Panjarali distrofiya 12 ta bemor, 13 ta ko'zda, giperpigmentatsiya 7 ta bemor, 7 ta ko'zda, kissasimon distrofiya 3 ta bemorda, 3 ta ko'zda, retinoshitis 8 ta bemorda, 10 ta ko'zda kuzatildi. Tur padaning yirtilishi panjarali distrofiyasi bo'lgan 4 ta bemorda va 4 ta ko'zda kuzatildi. Xulosa: yuqori darajali miopiya bilan kasallangan bemorlarda ko'z tubini 3 oynali Goldman gonio linzasi bilan tekshirganda periferik vitreoxoroidal distrofiyaning eng ko'p uchraydigan turlari bu panjarali distrofiya, retinoshizis va tur pada yirtilishi. Goldman gonio linzasi bilan nafaqat ko'z tubini periferiyasini ko'rish va diagnostika qilish imkoniyatlarini kengaytiradi. Aniqlangan o'zgarishlarni differensiatsiyasini aniqlashga yordam beradi. Chunki oddiy avtomaskopik ko'rishda ko'z tubidagi o'zgarishlar yaxshi ko'rinmaydi. E'tiboringiz uchun rahmat.